Voy, bildik, bildik. Sizlarda ham chiqyaptimi shu videolar? 9 tadan 10 tadan 9,5 tasida o'sha video. Gap nima haqida ketayotganini bildinglarmi? Ummon konsert beribdi. Voy, hammani videosi, hammani istoriyasi, butun Instagram faqat Ummon. Voy, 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 sizlarda ham chiqyaptimi? Yomon bo'pti-da, o'zi ham konsertda. Hamma shu 99 dan 2003, 2004 yilgi bolalar o'sha yerda bo'lgan. Hammasi birinchi muhabbatini eslab, tashlab ketgan qizlarini eslab konsertga tushishgan. Biz esa telefonni o'zida his qilardik-ku. Voy, voy, mana bu yerda esa mana endi o'zi ham bir yarim soat deganda yashil yondi. Mana nihoyat. И mana Ummon ashlasini eshitadigan joyi mana shu. Ketdik. Bugun tushimga ketdi, sog'inib yo'qlab ketdi, bahor kunlarni Menga tasvirlab menga ketdi.